Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Biz ikinci mevzumuz, gruntlar mekanikası zemin ve paydevorlar fanından sayaz paydevorlar mevzusu. Ricamız, bu içe ricamız bu içe demek fikir paydevorlar, ilgili uçan paydevorlar, bu içe demek tabii zemindeki paydevorlar ve suni zemindeki paydevorlar ricası bu içe alıp borladı. Demek ölçümleri, nusbatı güzel. Ya karab demek bakır ve ilgili uç paydevorlar buluşu mümkün. Ornatışı bu içe tabii zemindeki paydevorlar ve suni zemindeki paydevorlar buluşu mümkün. Demek ikinci mevzumuz sayaz paydevorlar turları 5'e bölünadı. Sayaz paydevorlar turları 5'e bölünadı. Birincisi demek bu en birincisi en oddiy özümüzde kışlı devorlar tayit ornatıladigan tasmasimon paydevorlar. Tasmasimon paydevorlar biz hammamız uchratganmiz. Demek boyu endiga nisbatan ancha. Boyu endiga nisbatan ancha uzun bo'lgan paydevorlar. Boyu endiga nisbatan ancha uzun. Ancha uzun bo'lgan paydevorlar demek tasmasimon paydevorlar deb ataladi. Yig'ma va quyma holatda tashkil etiladi. Demak, yig'ma va quyma holatda tashkil etiladi. Ikkinchi paydevor turimiz bu stakan ko'rinishidagi yig'ma holatdagi alohida paydevor va yigirma quyma holatdagi alohida paydevorlar ikkinchi turdagi paydevorlar turiga kiradi. Bu paydevorlar biz sanoat va krajdan binolarimizda juda ko'p holatlarda ko'riladi. Demak, ashyoviy tuzilishi bo'yicha demak, gruntli, xastang toshli, gruntli, xastang tosh aralashgan betonli, betonlu, temir betonlu bo'lishi mumkin. Demak, hozirgi holatda betonlar uchun demak 12, 15 va 20 va 25 klassdagi beton fozonlardan ayrim holatlarda foydalanishi mumkin. Endi alohida turuvchi paydevorlarni biz bilamiz, demak alohida ustunlar tagida o'rnatilib bir necha stupenkali bo'lishi mumkin. 20 ravishda tayyorlanadigan bo'lsa, alohida zavodda tayyorlangan stakan ko'rinishidagi chuqurligi bo'lgan paydevorlardan foydalaniladi. Demak, bularda paydevorlarni hisoblashda xuddi boshqa konstruksiyalar qatori bularda ham ikkita chegaraviy holat bo'yicha hisoblanadi. Birinchisi chegaraviy holatimiz yuk ko'tarish qobiliyati bo'yicha, ikkinchi chegaraviy holatimiz deformatsiya bo'yicha. Demak, bu holatda paydevorning o'lchamlarini aniqlash uchun oddiy holatdagi normal kuchlanishni aniqlash formulasi, ya'ni yukni ta'sir etuvchi yuzasiga nisbati kuchlanishdan oshib ketmaydi degan shartni qabul qilib, mana shu shartda normal kuchlanishni eng yuqori holatida deb qarab, bunga normal kuchlanishni gruntning hisobiy qarshiligiga teng deb olinadidagi paydevorning o'lchamlari aniqlab olinadi. Mana shu o'lchamlar haqiqatdan qanoatlantiradimi deganligi uchun yana qaytadan birinchi chegaraviy holat bo'yicha tekshirib ko'riladi va shu bo'yicha paydevorning eni va bo'yi aniqlanib, paydevorning chuqurligi o'tgan mavzuda biz juda aniq ko'rdik. Demak, qurilish maydonining muzlash qatlami, gruntlarning muzlash qatlami chuqurligi bo'yicha va konstruktiv jihatdan
binonun poydevorining qo'yilish chuqurligi aniqlanishi mumkin. Poydevorning o'lchamlarini aniqlab olganimizdan keyin poydevorimiz mana shu qancha deformatsiya bo'ladi, qancha cho'kadi. Mana shu holatni ham biz tekshirib ko'rishimiz mumkin. Poydevorning cho'kishini aniqlashning bir necha usullari bor. Bir necha usullari bor. Bu usullardan eng ko'p demak uchragani demak poydevorning eng ko'p uchragani eng ko'p uchraydigani eng ko'p poydevordan demak uchraydigan holatlar bu alohida turuvchi poydevorlarning har birini demak uzun balandligi 30 santimetrdan kam bo'lmasligi kerak. Mana shu holatlarda biz hisoblab poydevorning o'lchamlarini to'liq aniqlab ikkinchi chegaraviy holat bo'yicha eng ko'p uchraydigan elementar qatlamlar bo'yicha jamlash usulida poydevorning cho'kishini aniqlaymiz. Poydevorning cho'kishini aniqlaganimizdan keyin qoida demak sinif bo'yicha bunga qancha ruxsat etilgan cho'kishga ana shuni aniqlab olamizda. Masalan sinchli binolar uchun 10 santimetrgacha cho'kish ruxsat etiladi. Biz hisoblab topiladigan cho'kish miqdorini mana shu chegaraviy holat bo'yicha belgilangan qurilish me'yorlari va qoidalaridagi miqdorga tenglashtirib ko'radigan bo'lsak mana shu qiymatdan oshib ketmasa demak ikkinchi chegaraviy holat bo'yicha ham poydevorimizning sharti bajarilgan bo'ladi. Eng demak og'ir poydevorlar bu ko'priklarning tagidagi yaxlit ko'rinishdagi rom ko'rinishda ko'priklar tagidagi poydevorlar bu uchinchi turdagi poydevorlar bo'lishi mumkin. Ular demak alohida poydevor sifatida yaxlit betonlardan tayyorlanadi va juda og'ir bo'ladi. Mashina va mexanizmlar tagida ham xuddi mana shunaqa ko'rinishdagi poydevorlarni o'rnatishimiz mumkin. Undan keyin endi alohida turuvchi poydevorlarning o'lchamlarini juda kattartgan holatimizda ham binoning tagiga tekis holatida kelib qoladigan bo'lsa binoning tagiga tekis holatdagi yupqa plita ko'rinishidagi poydevordan foydalanishimiz ham mumkin. Demak mana 4-chi xildagi poydevorimiz yupqa plita ko'rinishidagi poydevor bo'ldi. Unda agar bu poydevorlar demak hisob bizni hisobimiz bo'yicha demak yaroqsiz holat bo'ladigan bo'lsa undan keyin chuqur joylashuvchi poydevorlarga o'tamiz. Endi soya joylashuvchi poydevorlarimizning 5-chi xili o'zaro kesishuvchi tasmasimon poydevorlar. Bu holatda demak o'rtadagi o'zi yukini ko'taradigan devorlar tagida ham tasmasimon poydevorlarni hosil qilib o'zaro kesishuvchi binoning bukirligini ta'minlab beradigan tasmasimon poydevor hosil qilishimiz mumkin. Mana shu demak 5 xildagi poydevorni biz alohida bilishimiz kerakki poydevorning qo'yilish chuqurligi, poydevorning tag qismining o'lchamlarini aniqlashi holatlarini biz to'liq bajargan bo'lishimiz kerak. Bizning maqsadimiz mana shu binolarda qo'llaniladigan poydevorlar bilan sizlarni tanishtirish va poydevorlarni qanaqa konstruksiya bo'yicha demak bunaqa talablar qo'yiladi. Demak gruntimizning shartli hisobiy qarshiligi 150 kilogrammdan kam bo'ladigan bo'lsa demak bu holatda albatta gruntimizni kuchaytirishga to'g'ri keladi. Endi zaminlar to'g'risida ham ozgina fikrga ega bo'lishimiz kerak. Tabiiy holatda agar gruntimizning hisobiy shartli hisobiy qarshiligi 300 kilopaskaldan yuqori bo'ladigan holatlarda demak tabiiy holatda poydevorlarni qabul qilishimiz mumkin. Agar poydevorimizning shartli hisobiy qarshiligi 50 kilogramm kilopaskaldan yoki kilogramm silana santimetr kvadratdan kam bo'ladigan bo'lsa bu holatlarda albatta qo'shimcha ravishda kuchaytirish talab etiladi. Bu kuchaytirish usullarini keyinchalik bo'sh gruntlarni
kuchaytirish usullari degan mavzuda o'rganib, har biriga alohida o'rganib chiqamiz. O'rganib chiqamiz. Endi sun'iy zaminlar yaratish usullarini demak u holatda o'rganamiz. Va tabiiy holatdagi zamin poydevorlarini o'tgan darsda biz aytdik, geologik qirqim bo'yicha, demak qaysi qatlamga poydevor qo'yilishi tushadigan bo'lsa, mana shu qatlam Mana şu katlamdaki sabi karşılıkını alıp paydavarının sabi karşılıkını alıp paydavarının ölçemlerini anıklaştı kullanıladı. Demek paydavarımızın tasması en kam demek pahananın balantlığı 330 santimetre geçecek 300 milimetre geçecek oluşu mümkün. Pahananın kengliği 5-15 santimetr bo'lishi kerak. Agar poydevorimizning qo'yilish chuqurligi 1 metrgacha bo'ladigan bo'lsa, demak 2 pog'onali, 1 metrdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak 3 pog'onali holatda tasmasimon va alohida turuvchi poydevorlarni qabul qilishimiz kerak. Poydevorlarning eng kam balandligi, demak qasdan toshli bo'ladigan bo'lsa 50-60 santimetr betonli bo'ladigan bo'lsa 10 demak 40 santimetr bo'lishi kerak. Temir beton demak chegaralanmaydi. Pog'onalarning eng kam balandligi bo'yicha demak temir beton poydevorlarimizga chegara qo'yilmaydi. Mana shu holat asosan bizda poydevor demak materiallari bo'yicha betonli, temir betonli, asosan toshli bo'lishi mumkin. Qo'llanilish sohasi bo'yicha tasmasimon alohida turuvchi poydevor, rompli og'ir poydevor, o'zaro kesishuvchi tasmasimon poydevor, plita ko'rinishidagi poydevorlar, mana shu 5 xildagi poydevorlar qabulishini qilishimiz mumkin. Adabiyot sifatida Rasulov Payat Zairovichning Grundlar mexanikasi zamin va poydevorlar darsligi taklif etiladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.